Qur'on o'quvchilarga nisbatan bo'ladigan talablar bor. Qur'onni o'qiyotgan odam mahrajlarini, mahraj degani har bir harf chiqadigan joyi bor og'iz bo'shlig'ida, til tish jag'larining orasida, halqumda joylari bor o'zining. Shu joylarni maromiga yetkazib, harflarni chiqarishga harakat qilishlik kerak. Fe harfi arab tilida hech qachon pe bo'lib qolmaydi. Qul auzu bi robbil falaq hech qachon qul auzu bi robbil falaq bo'lib qolmaydi. Bu katta xato. Odatlanish kerak. Intilish kerak, to'g'rilashga harakat qilishlik kerak. Sidqi dildan o'qilgan har qanday kalomni ham Xudo qabul qiladi. Tuppa to'g'ri. Lekin Allohning kalomini tubdan ma'nosi o'zgaradigan darajada tilovat qilib qo'ymaslik kerak buning uchun. Shuning uchun buni harakatini qilib qo'yishlik kerak. Bir misol keltiramiz. Arab tilida x harfi 3 xil. 3 xil x harfi bor. Bir-biridan farqli. Ikkalasini ha bilan xa deydi. Ikkalasini ma'nosi yer bilan osmonchalik. Xalaqalloh bilan xalaqallohni orasida juda katta farq bor. Xalaqalloh esa Alloh taolo yaratdi degan bo'lsa, xalaqalloh Alloh taolo bittasini chochini kalga olib qo'ydi degan ma'no kelib chiqadi. Shuning uchun juda ham e'tiborlik, juda ham xaris bo'lib, har bir harfga e'tibor bergan holda talaffuz qilishga intilishligimiz, harakat qilishligimiz, buni to'g'rilashligimiz lozim. Ey qoraga jon og'ir ekan u. Ha qo'ying biz shuni uyitib qo'yib, tinglab yuraveraylik desak, bu aslida maqsadga muvofiq emas, chunki modomiki aql es-hush joyimizda ekan, vaqtimiz, imkonimiz bor ekan, bu kommunikatsiya vositalaridan, bu ochilayotgan Qur'on kurslaridan unumli foydalanib qolishligimiz lozim.